Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, aziz vatandoshlar. Bugun Novosibirsk shahar sentral rayonda bir kvartirani remont ishlarini gaplashib oldik. Dom juda ham eski. Adashmasam 70-yillarda qurilgan. Eng qiziqarlisi shuki, bizgacha boshqa ustalar bu yerda ish boshlagan. Lekin bilmadim nimagadir uy xo'jayini bilan kelishmagan. Ishni tashlab ketishgan. Hamma yoq bardak, musorlar qolib ketgan. Bugun 1-iyul. Xudo xolasa oyning oxirigacha bu yerni tugatib ketishimiz kerak. 30 kun srok qo'yilgan. Bu yerda qilinadigan ishlar styashga qo'yiladi. Stenalar polni shtikatoka bo'ladi. Потолокка natijani tortamiz. Pol PH plitka. Stenalar oboy. Podokонник откосlar. Mana bu yerda esa P-образный перегородка bo'lib ванна туалет bo'ladi. Ванна туалет само собой плитка полностью. Xullas 30 kun srok. 30 kun ichida polni под ключ tugatib chiqib ketishimiz kerak. Kvartiraning hozirgi ahvolini ko'rib turibsiz mana. Urushdan qolgan kvartiraga o'xshaydi. Xudo xolasa 30 kundan keyin kvartira mana shu ahvolga keladi. Taylab ketishgan ustalar faqat mana bu stenaga mayak qo'yishgan. Bu mayaklar ham noto'g'ri qo'yilgan. Biz albatta bu mayaklarni o'zimiz boshqadan qo'yamiz. Xudo xohlasa 10 kundan keyin yana bir videorolik qilib chiqaraman. 10-iyul kuni 10 kunga bo'lgan ishlarni videorolik qilib ko'rsataman xudo xolasa. Agar kimga qiziq bo'lsa shu remont ishlari, albatta kanalimga o'tib obuna bo'ling. Videolarimiz yoqsa albatta like bosing. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr aslar.